Assalomu alaykum azizlar. Bugungi videomiz suv isitgichni tozalash haqida bo'ladi. Kimdirlar bo'ylar, kimdirlar areson deydi. Biz bu yerda suvni to'kib oldik. Suvni to'kib olamiz, bari ichida ozgina suv qolgan buni. Bu yerda обратный klapan va bu kran. Обратный klapandan oldin kran qo'yishni maslahat beramiz, chunki обратный klapanni yechganda suv tushib ketadi. Shuni oldini olish uchun, suv tushmasligi uchun kranni avval bekitib, obratный klapanni yechib olib, kranni keyin ochib bemalol suv to'ksalar bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar. Shunday holatda chiqdi bizda. Bunun ichida ham qolib ketgan. Bunu tashqariga chiqib tozalab olamiz. Kenimizni oldik. Bu yerda mana shunaqa chiqdi. Yana shuncha chiqdi ichidan. Mana do'stlar, tentinimizni ham tozalab oldik. Buni biz aytganimizdek 2 kilovatlik 80 litrlik Aristonning tenti. Bu esa sanlik. Sanligimiz bunga kiydirilib, bu yerda turadi. Buni ham chiqarib tozalab olish kerak, обязательно buni. Mana do'stlar, endi qiladigan ishimiz Aristonning ichini tozalash bo'ladi. Ushlanganini premoshit yuvlaymiz va kranni ochamiz. Mana do'stlar, Ariston ichini ham tozalab oldik. Endi tentni qo'yamiz. Shunaqa boltdan 6 ta chiqqanini joylashtirib olamiz. Mana do'stlar, Arisonni ham bekitib, to'klarni ulab oldik. Do'stlar, bu Arisonni o'zi 6 oyda bir tozalashni maslahat beramiz. Hech bo'lmaganda 1 yilda bir tozalashni maslahat beramiz. Kimga bu video foydali bo'lgan bo'lsa, Aristonni bor tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Like bosish ham esdan chiqmasin do'stlar.